Assalomu alaykum Bunyodbek Uz kanali obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Mana bitta dehqon akamizda sotiladigan makkalari bor ekan. Ashinga bir videoga qilib qo'yib qo'yin deydi. Qo'yib qo'yapmiz. Mana bu xonadon bu yerda ham bor ekan. Va bu yerda ham bor ekan. Kiyimdan tashqari yana qoplanganlari bor ekan. Kuruluları yaxşı iken, bahar gemekçi iken, kızıqadigan abunacılarımız bemalol alaqaga chiqarasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Bo'z tumani, yangi Bo'ston. Akalar mana makkamizni ko'rib qo'yinglarchi. Endi bu yerda qorong'ida unchalik yaxshi ko'rinmayapti. Kızıqadigan abunacılarımız bemalol alaqaga chiqarasizlar. Telefon nomeri 88'li 838 82 82. Akalar mana bu yerda qorong'i ko'rinib qolyapti. Makkaning holati ideal. Quruqliklari zo'r. Mana bir ko'ringlar, quruqliklarini shaqrab yotdi Makka. Mana aka drabilkalardan ham chiqaveradi, hamma yoqda bo'laveradi. Xo'p. Indeksi ham sinib ketyapti mana. O'rtalarini ham ko'rib qo'yinglar akalar. Qop quruq makka. Dollari ham to'lgan. Bahorgi makka. Qiziqadigan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomerini qaytaraman. 88li 838 82 82. 2 tonnadan ortiqroq bor ekan. Qiziqadigan obunachilarimiz tez aloqaga chiqarasizlar. Kuzatishda davom etinglar. Ozgina kichkinagina mehnatimizni bitta like bilan likelab qo'yasizlar. Obuna bo'lmagan obunachilarimiz, kuzatib turganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Qishloqda nima bo'lsa, anaqa mol, makka, bug'doy, shunalar kartoshka, shunalar narsalar chiqarib video qilib, xudo xolasa sizlarga e'tiboringizga yaxshilaridan, arzonlaridan chiqarishga harakat qilamiz. Narxiga keladigan bo'lsa, bu makkani 2000 300 so'm deyapti. Ozgina kami bor. Kamaytirib beraveradi. Dastavkasini o'zingizlar kelishib olaverasizlar. Mana akalar. Qorong'ida jitcha mana qanaqa nima ko'rinib qolyapti o'zi makkalar sap sariq. Mana akalar liboyini olib ko'rsataveraman. Qora ko'ringan, bo'sha qilinganlarni hammasini mana. Xo'p qurg'i makka. Mana akalar. Anaqa. Quruqligini ham ko'rib qo'yinglar. Mana makkani doni hamcha katta emas. Holati o'rtacha akalar. Mayda emas, katta emas. Qiziqadigan obunachilarimiz nomerlarimizni qoldirdik. Telefon qilib, telefonlashib kelishib olaverasizlar.